Eng muhimi, skakalkada saklayotganimizda qo'llarimiz erkin turishi, yelkalarimiz qotib qolmasligi kerak. Oyoq harakatlari shunday bo'lishi kerakki, sakraganda yerga oyoq uchidan boshlab to'piqgacha yengil tushishi lozim. Ya'ni kuchanmasdan tanamizni erkin holatga keltirishimiz shart. Meshokda ishlayotganimizda zarbalar vaqtida yelkalarimizga katta nagruzka tushadi. Shuning uchun ularni bunga tayyorlab olishimiz kerak. Jarohat olmaslik uchun yelkalarimizni aylantiradigan rotator muskullarini qizdirib olamiz. Qo'limizni tanamizga yaqin tutib, shunday harakatlar bilan yelka va bilaklarimizni razminka qilamiz va mustahkamlaymiz. 20-25 martadan qilish mumkin. Xuddi shunday tashqi tomonga ham ishlaymiz. Asosiysi tirsagimiz tanamizdan yonga yoki oldi-orqaga uzoqlashib ketmasligi kerak. Netbolda ishlayotganimizda zarba strukturasi kabi ishlashi kerak. Muhimi, to'pni tepadan pastlab emas, to'g'ri trayektoriya bo'yicha uloqtirishimiz shart. Bosh orqasidan uloqtirayotganda tanamiz tekis turishi, orqaga egilib ketmasligi, harakatlarda zarba energiyasi oyoqlardan boshlanishi. Har bir uloqtirishdan keyin tanamizni silkitib erkinlashtirib olishimiz lozim. Ya'ni doimiy tanamizni qattiq tutib, muskullarimiz tarang holatda bo'lmasligi shart. Har doim trenirovka yakunida muskullarimiz qisqargani uchun ularni cho'zib tiklash mashqlarini qilamiz.